Assalomu alaykum, hurmatli oilaviy tuman obunachilari, bormisizlar, sog'misizlar? Hurmatli obunachilar, bu Shuhrat Sodlayev kanalimizga chiqadi. Обязательно obunani bosinglar, obunani kam bo'lib tursinlar. Parranda bozorini, qo'y qo'chqor bozorlarini постоянно tashlab borayotirmiz. Bugungi sanani aytsak, 2025-yil 18 mart, haftaning ikkinchi kuni. Keldimang? Geldi. Geldi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'misiz? Hozir so'rab o'tamiz hozir. Shular aytaman, tushuntiraman. Bo'ldi. Özüm bana ben. Yaxshi. Baysabular olib turamiz. Assalomu alaykum. Sog'misiz, omonmisiz? Ag'a, necha so'm bo'ldi? Bu 250, 250 ming so'm kattasi. yani 170, Aa. 120, 120, bular 120 da. 120 gelişeden, Ana bilancha o'rtadagi 170 gelişeden. 170 kattasi 250. 250, Endi necha so'm bo'ldi? 250 gelişip veremem. 250 gelish paradoni bor. Gelişip veremem, ova. Gelish paradoni bor 250 dan. Ova, aytgana sotib bo'lmaydi-ku. Bo'ldi, tushunarli. 250 dan gelish beraman dedilar bularni endi. Bu xo'roz qancha bo'ldi? Buları bilinmən, egasi. Egasi boshqa. Hala keling, qani, assalomu alaykum. Isimiz ne tovuqlari baqang, ina bu. Inkubator tovuqlari. Ah soğuklayın acayip. Necha so'm bo'la endi? 30 so'mdan beramiz. 30 ming so'mdan berasiz. Biltir 30 ming. 15, 20, 25 sat dedik. Bu yıl 30 so'm. 30 ming so'm berasiz. 30 ming so'mdan gelish paradoni bormi, ko'p olaman degani. Bana gelişip beramiz ava. Bola to'q turtma bulan. Hemmesi dostlukta acayip. Hammasi to'q turtdi. Dostlukta ava. Mesela bir nomerlar ayting bir. 97'lik 456 74 18. Telefon aradilar. Ora verediler. Qaytadan yana bir aytib beramiz. Men aytib bering, ha, eshitmaganlar uchun yana bir nomeringizni. 97'lik 97lik 456 456 74 08. 74 08 raqamlarına telefon arasida. Adınız kim? Şakladım. Shahla opa. Kanka'dan. Xonqadan. Asa sog' bo'ling asa. Rahmet. Savdomiz bor, telefon arasida. 35. Qaratgina. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, sog'misiz? Necha so'm bo'ldi bu? Bular 100'de, Ha? bular 70'de, Bular 100 danmi? Bular 70'de. 70 dan tovuqlar. Halam necha oldi o'ta? 180. Farqi yo'q. Induk necha oldi bu induk? Mamadan emasmi bu? Sizdanmi bu? Nechadan? 300 ming so'm induk. Induk 300 ming so'm dedilar. Erkakmi bu? Erkak induk. Savdomiz barsanasi, sog' bo'ling, charchamang. Gullar ham chiqibdi-ku. Atirgulmi bular? Necha so'mdan berdingiz buni? 22 dan. Uchta ha? Bo'ldi, unda kelaveradilar shu yerga. Jo'jamak keldingizmi? Ha, jo'jalar chiqdimi unda? Chiqdi. Qani necha so'm bo'ldi unda jo'jalar? 15 dan. 15 dan. 15 ming so'mdan necha oylik bular? 1,5 oy. 1,5 oylik 15 dan. Hammasi 15 dan. Ha, hammasi. 1,5 oylik. 1,5 oy. 1,5 oylik hurmatli obunachilar, jo'jalar chiqib chiqdi na, chiqib ketyapti ha. Gapirgina. Ala bir yerda 15 ming so'mdan. Assalomu alaykum. Necha so'm dedingiz? Chirimiz, chirmaganda. 400 ming so'm. 400 ming so'm dedilar buni. Erkak endi bu bu. 400 ming so'm dedi. Aniq ham shundanmi? Ikkisi ham 400 dan ha. Ha, 400'den. Kelishib beradigan bormi? Var var. Bor dedilar. Savdolanib bersin. Так, bularni ko'rib turibsizlar yana, hurmatli obunachilar. O'rdak necha so'm bo'libdi? Assalomu alaykum. 160 ming so'm. Bir saqang. Kelishib beradani bor. Idiq necha dedingiz? 400 deb turibdilar indikni. 400 ming so'm. Ajoyib savdomiz bersin, sog' bo'ling. Tovuqlar necha so'm bo'ldi xo'rozlar? 80 100 tovuqning. Ha? 100 so'm tovuqlar ham. Tovuqlar ham 100 so'm dedilar. Quyon necha so'm bo'libdi? Assalomu alaykum. 40 dan. Sog'liq yaxshimi? Sog'mi? Bormisiz? Shukur. Nechadan dedingiz? 40 dan dedingiz. 40 ming so'mdan. Tuya xo'roz necha so'm dedilar? 300 deb ketdi. 300 da ba? 300. Jo'ja sezoni boshlanibdi уже. Sezon başlandı. Jo'ja sezon boshlanibdi. Jo'ja sezonlari endi xudo xolasa kelar endi jo'jalar. Bular necha so'm bo'libdi bu jo'jalar? 18'de. 18 dan necha oylik bular? Bular 1,5 aylık. 1,5 oylik. Bular ne? İkisinden bir. Ikkisam bir ang. Nomerlari ko'pmi jo'ja? Şöyle 10 tanesi var. Qaldirasizmi nomerlari? Tamam. 88'lik 459 20 21. 22 20 21. 20 21. Tamam. Bahası 18'den beri öptüm baha. Yo'qdim bakan ha. Tamam. Gelish paradani bo'lmang, dim ko'p olaman deganlar. Bor, Bo'ldi, ustida telefonlashasizlar, obunachilar. Yine jo'jalarga qaranglar. Necha to'p degan bu jo'jalar? 18 berdilar. Necha oylik bo'lar endi? 2 salkam 2 oylik, 50 kunlik deydilar. Guni. Qanotlari qatgan-ku. Ajoyib. Savdolarimiz bersin. Hani bir yan tarafdan ko'ramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Necha so'm bo'libdi bu jo'jalar? 14 ming so'mdan. Birinchi oylik bo'lar endi. Bir oyda o'tdimi? Bir oy bo'ldimi? 33 kunlik, ha? 33 kunlik. Ko'rinishini ko'rib oringlar. Ko'plang bundan. Nimalar qaldirasizmi? Bundan ne, juda ko'p bo'ladi o'zi. So'rab oladi-da. Dastlabkasi bo'ladimi? Ko'proq olaman o'zi. Nimalar razmerdan? 90 93'dan 759 51 53. Bo'ldi. Savdomiz bo'lsa, sog' bo'ling. Yine tuya xo'rozlar, obunachilar. Tuya xo'rozlar qachon bo'ldi ekan bu? Kimdan? Bu sizdanmi ya? 250 da. Gelish paradoni bor. O'rdaklar ham sizdanmi? O'rdak qachon bo'ldi xola? 100 dan deb tursa, 100 ming so'mdan deb turibdilar o'rdaklarni. Gap yo'q. Assalomu alaykum. Og'a yaxshimisiz? Sog'misiz? Charchamasdan. Sizda o'pdimi, ha? Tarqatasiz. Dastlabki ham bo'ladi. Bo'ladi. Necha so'm bo'ldi jo'jalar? 22 21 ber. 22 21 3 oylik bo'lar. Bola 1,5 oylik. 1,5 oylik bo'lar. Bular 1,5 oylik bo'ladi dedilar. Ina. Ava. Bular ham bor. Shunda man qarang, dastlabkimiz nedan beradi? Xorazm bo'yicha tarqatib beraveramiz. Xorazm bo'ylab olishına qarab dastlabkimiz bor. Nimalar ayting? 77 080 31 18. Esa savdomiz bo'lsa, odingiz kim? Jo'rabek. Jo'rabek. Telefon arasizlar, hurmatli obunachilar, Jo'rabek aka. Sog' bo'ling aka, charchamang. Ag'a Mustam xudo xolasa chiqibdi jo'jalar. Necha kunlik bo'lar endi ag'a? 25 kunlik bor. 25 kunlik bor bular. Ha. 25 kunlik bor. Necha so'mdan dedingiz buni? 10 so'm dedik. 10 ming so'mdan. Ha. 10 ming so'mdan hurmatli obunachilar. Buni nechadan dedingiz? Uni 6 dedik. 6 ming so'm dedingiz buni. Ha, toza Bular chiqqan qanot o'qanaq bular. Bular oddiy xazak tovuqki. Oddiy xazak tovuqki. Ha. Bizamiz mesni tovuq. Gap yo'q, gap yo'q. Mana qarang, nomerlar ayting shunda. 99 dan. 179 46 36. Uyingiz neda? Muhammad yaqinda. Dastlabki olama. Ha, ko'proq azalda. Ko'proq asalsa dastlabki oladi, gelish. 50 dona qanada satib beramiz. Bo'ldi, savdomiz bersin aka, charchamang.